Farg'ona viloyat soliq boshqarmasidan olingan ma'lumotga ko'ra, joriy yilning mart oyi boshidan buyon viloyat bozorlarida jami 300 ta tekshiruv o'tkazilib, ularning 210 tasi reydlar ko'rinishida bo'lgan. O'zini oshkor qilmaslikni so'ragan farg'onalik soliqchiga ko'ra, reydlarning barchasi O'zbekiston soliq qo'mitasi qoshida yangi tashkil qilingan bozorlar faoliyatini nazorat qilish hududiy bo'linmalari tomonidan o'tkazilgan. Hozir bizda bozorlarda alohida bitta komitet qoshida tashkilot qilib qo'yishganda, reydlarda hozir bizning inspeksiya xodimlari qatnashgan yo'q. Ularda alohida bitta tashkilot qilib, cherez qo'mita orqali nazorat qilib borishyapti hozir. Ular ham soliqchi, lekin hozir qo'mitani qoshida tashkil etildi-da bu narsa. Hududiy inspeksiyalarga bo'ysunmaydigan qilib qo'yilgan hozir. Farg'ona viloyat soliq boshqarmasini o'zini tanishtirmagan yana bir xodimining ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda aytishchi, reydlar natijasida viloyat bozorlarida zarur hujjatsiz savdo qilayotgan bir qancha tadbirkorlar aniqlanib, ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Shuningdek, unga ko'ra ayrim bozorlar kassa apparatlari va terminallar bilan to'la ta'minlanmagan holatlari ham qayd qilingan. Suhbatdoshga ko'ra, tekshiruvlar natijasida jami 10 ta jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda tergov-surishtiruv jarayoni davom etmoqda. Viloyatdagi tekshiruvlar Toshkentdan kelgan maxsus buyruq asosida bozorlar faoliyatini mukammallashtirish maqsadida o'tkazilgan haqida gapirgan suhbatdoshimiz tekshiruv natijalari bo'yicha boshqa tafsilotlarni ochiqlamadi. Farg'ona bozorlaridagi reydlarni yoritgan Olamuz saytiga ko'ra, ushbu reydlar natijasida qishloq xo'jalik mahsulotlari savdosi bilan noqonuniy ravishda shug'ullanayotgan tadbirkorlardan 59 nafari aniqlangan. Bu holatda gap oddiy xalq olib sotarlar deb ataydigan, ya'ni dehqonda mahsulotlarni arzon narxda xarid qilib, keyin qimmatroq narxda sotayotgan savdogarlar haqida ketyapti. Farg'onalik tadbirkor Nasir akaga ko'ra, aksar hollarda bu kabi savdogarlar bozor ma'murlari bilan kelishgan holda tegishli hujjatlarsiz savdo qilishadi. Ko'pi nima to'lab, chek to'lab ishlaveradi. Menimcha juda kamdan kami bir registratsiya qiladi. Menki hujjat menimcha ko'pida yo'q. Ular nima qilib sotib o'tiradi. Shu pista, bodom, mayda, sayiz. Aksariyat menimcha ular ro'yxatda bo'lmaydi. Bozorda endi bir xil nimalarda bekasi apparat qo'ymaydi. Bir xil nimalarda. Endi mana bu pista bodomlarda bodom olib, bodom sotadi. Misol uchun kasbni topshirsangiz, ete mahsulot olishingiz kerak, endi pul olmaysiz. Endi bu katta haligi qonun qoida juda yaxshi nimayu, endi ba'zi bir odamlarni uni oxiriga yetkazolmaysiz. Ichki ishlar, prokuratura nimalar katta haligi o'zlari hal qilaveradida. Farg'ona bozorlarida o'tkazilgan tekshiruvlar natijasida jami 42 ta holatda O'zbekistonga noqonuniy kiritilgan mahsulotlar savdosi aniqlangan. Yana 83 ta holatda tushum puli bankka topshirilmagani qayd qilingan.